Men Nazokat Ahmedova, yoshim 20 da. 6 yillik tajribaga ega rus tili ustozman. Qanday qilib shu yoshimda bunday natijaga erishdim? Bolaligimda o'zbek bog'chadan rus bog'chaga berishgan. Qo'shniman bolasini ko'rib. O'ylab ko'ring, qanday qilib kichkina bola rus tilini R harfini bilmasdan vdruk rus atmosferaga tushib qoladi. Yillar davomida bog'chada rus multfilmlarini ko'rib o'sganman, lekin baribir razgovorda qiynalardim. Keyin oyim aytganlar, qizim qiynalsa qiynalursin, no, rus maktabga beraman deganlar. Mana shu yerda meni hikoyam boshlanadi. Rus maktabimizda hamma rus edi, faqatgina 2-3 sinfdosh bilan tashqari. Va ular bilan o'zaro o'zbek tilida gaplashayotganimizda bizani rus sinfdoshlarimiz kelib, "Sizlar rus maktabda o'qiyapsizlar, ruscha gapiringlar" deb urishib biz bilan ketardim. Sinfimizda esa eng ikkichilardan o'zim edim. Ayniqsa rus tili va literaturadan doim 2 yoki 3 bahosini olardim. Rus tili fanimizda menga eng qiyin grammatikaga oid bo'lgan mavzular bu падеж, существительный bo'lgan. Qaysidir momentida men o'zimga aytganman, to'xta deganman. Давай я лучше буду говорить на русском. Va mana shu daqiqada men o'zbek tilini umuman o'chirib yubordim miyamdan. Shunday qilib 5-sinfdan keyin biz o'zbek mahallaga ko'chib o'tdik va bu menga yana ham qiyinchilik tug'dirdi, chunki boshqa maktabga o'tdim. U maktabda esa rus maktab degan nomi bor edi xolos. Va mana shu daqiqalarda men o'zim gruppalar qidirib, ruscha gaplashadigan odam qidirib yurgan edim. Va bir payt menga yozib qolishdi. Rus tilini onlayn o'rgataman. Va men xursand bo'lib ketdim. Uxti, rus tilini biladigan odam bor ekan dedim. Keyin borib yozsam, menga aytibdi, "Uzr, men ruschani bilmayman, faqat video darslarda o'rgataman" deb yozgan edi. Va men o'ylanib qoldim, qanaqa qilib odamlar rus tilini bilmagan odamdan razgovorni o'rganadi. Bu menga juda ham kuchli savol bo'ldi. Ana shu payt 12 yoshda edim va tanishlarim ham rus tilini bilmasdi. Ana shu paytdan keyin men senga rus tilini o'rgataman tekinga deb ularga dars berishni boshladim. Va ular rus tilida bemalol razgovor qilishni boshlagandan keyin 14-15 yoshlarimda esa rus tilini pulga o'rgatishni boshladim. U paytda uje tanish-bilish bo'lib, yillar davomida 400 dan ortiq o'quvchilarga dars berib keldim. Hattoki shunaqa paytlar bo'ldiki, maktab paytida o'qib, darsdan kelib, kechalar ham maktabdan keyin kelib, aynan o'quvchilarga vaqt diapazonida farq bo'lgani uchun soat 2-3 qilib ham dars o'tib yurardim. Bitiruvchi sinf bo'lganimda esa bir paytning o'zida ham maktabda, ham universitetda o'qib, ham yana o'quvchilarimga ham dars berganman. Men har doim o'quvchilarimga grammatikani rus tilida oson va tez tushuntirish orqali razgovorga olib chiqqanman. Aslida esa rus tili qiyin til emas va uni grammatika razgovor qilib ajratish ham kerak emas. Lekin agar siz qaysidir sohaga srochno kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha sohangizdagi so'zlarni rus tilida o'rganib oling, lekin bu degani qolganlarini tashlab qo'yish kerak degani emas. Ularni ham parallelni olib ketish kerak. Meni darsimda, kurslarimda o'quvchilarim aytadi, mana shu mavzuni men umuman tushunmagan edim. O'quvchilarim bor edi, meni darsimda bitta darsi o'zidanoq rodlarni zo'r tushunib, keyin dal shu davom ettirganmiz. Ya'ni bu yerda sizga muhim bo'ladigan narsa aynan to'g'ri ustozni ham tanlash kerak, ya'ni grammatikasini oson tushuntirib berish kerak. Agar siz ham mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, demak siz to'g'ri yo'ldasiz, to'g'ri ustoz tanladingiz. Sababi men orqali siz rus tilini oson o'rganasiz, yangi metodikalarda interaktivniy tarzda o'rganasiz. Rus tilini o'rganish sabablari nafaqat yaxshi ish ishlash, yaxshi daromad topish yoki imtihonlardan o'tish, balkim siz keyinchalik ota-ona bo'lsangiz, bolalaringizni kelajagi uchun ham o'rganishingiz kerak. Agar menga o'xshab yillaringizni yo'qotishni va падежlarni juda ham qiyin yo'llar bilan o'rganishni xohlamasangiz, razgovorda aksentingizni tezda chiqarishni xohlasangiz, mana shu kanalni oxirigacha ko'ring va bepul darsimga qatnashing.